Haydovchilar uchun yangi qoidalar. 2022-yil 1-martdan boshlab pasport yoki ID karta bo'lganida quyidagi hujjatlarni yonida olib yurish talab etilmaydi. Haydovchilik guvohnomasi, texpasport, ishonchnoma, sug'urta. Haydovchilar transportni boshqarishda telefondan quloqchinlar orqali va qo'llarni ishlatmasdan gaplashish imkonini beradigan uskunalar orqali foydalanishi mumkin. Transport salonining old qismiga monitor o'rnatganlik uchun javobgarlik bekor qilindi. Haydovchilar belgilangan tezlikni oshirib yuborganida qayd etilgan tezlikdan 5 km chegirib tashlab jazo qo'llaniladi. Yevroprotokol shartlari bajarilgan holatda yo'l transport hodisasi to'g'risidagi xabarnomani yo'l patrul xizmati xodimlarisiz ham tuzish mumkin bo'ladi. Yevroprotokol shartlari: yo'l transport hodisasi natijasida jabrlanuvchilar harakatni boshqarish moslamalari yoki boshqa mol-mulk shikastlanishi bo'lmaganida. Ishtirokchilardan biri o'z aybiga iqror bo'lganida. Hodisa piyoda ishtirokisiz sodir etilganida. Hodisada ikkita avtomashina to'qnashgan bo'lsa va faqat transport vositalari shikastlangan bo'lsa. Ishtirokchilarning fuqarolik javobgarligi sug'urta qilingan bo'lsa. Haydovchilik guvohnomasi, ro'yxatdan o'tkazganlik to'g'risidagi guvohnoma, ishonchnoma, yo'l varaqasi mavjudligi. Haydovchilar mast holda bo'lmasa. Transport vositalarining shikastlanishi nizoni keltirib chiqarmasa.